Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Aslbek us kanali ashaddiy muxlislari. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deya. Qo'chqor ishqibozlari va sog'liq ishqibozlari. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deya. Do'stlar, hozirda biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex oldiga yetib keldik azizlar. Ya'ni ko'rib turganlaringizdek, Tojikistonda toza simjun paroda hisori sog'liqlarini en birlaridan ko'rsatishdan biz davom etamiz azizlar. Xudo xolasa mana shunday sog'liqlarni axtarib yurgan aka-ukalarimizga mana arashanlaridan deysizmi, kashtanidan deysizmi, barcha-barchasidan yetib keldi. Xudo xolasa mana shu video davomida mana shu qo'ylarimizning narx-navolari, yeb-ichishlari qanday, mana shunday gigant sog'liqlardan olib borsa qancha daromad qilinadi, shular haqida sizlarga to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Va albatta sizlardan bir donagina like bosib, kanalimizga obuna bo'lib bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman azizlar. Agarda siz bizning kanalimizga mehmon bo'lsangiz, o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda sizlar bizga obuna bo'lasizlar va biz kirib borar ekan mana shunday chiroyli va ma'lumotli videolarni birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muyassar bo'lasizlar azizlar. Bo'lmasam bizdan uzoqlashmang, biz videoroligimizni boshladik. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. Manzilimiz yana bir bor eslatib o'tib ketamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex loldan sizlarga videoroligimizni tayyorlab o'tyapmiz. Ya'ni ko'rib turganlaringizdek juda ham chiroyli holatdagi hisori, arashan, edelvey parodalarini so'ragan aka-ukalarimizga mana juda ham chiroyli qo'ylarimizdan keldi. Xudo xolasa bu qo'ylarimizni tani joni sog', yeb-ichishlariga garantiyalar beriladi. Eng asosiysi O'zbekiston bo'yicha dastavkalarni amalga oshirib beriladi, xudo xolasa. Tavakkaljon, xormen endi. Salomatsizlar. Charchamayapsizmi ishlar bilan? Assalomu alaykum. Necha bosh keldi endi bu safar? 35 ta. 35 bosh. Ular qachon kelib tushdi? Kecha kelib tushdi. Kecha kelib tushdi. Hozir yo'lda qo'chqorlari ham kelyapti-da ularni. 160 ta qo'chqori bor, xudo xolasa ular ham kelib qoladi. 160 bosh qo'chqorlari yo'lga chiqdi, xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, laykni bosamiz, podlistsa qilamiz chorva guruhlariga. Mana shunday sog'liqlarda bir qo'rani qo'yga to'ldiraman deb yurgan aka-ukalarimizga yuborib qo'ysalar ham biz juda ham xursand bo'lardik azizlar. Hozir bitta Edelvey arashanda nechta bor? 6 ta, 5 ta bor ekanda. 5-6 ta bor ekanda, mana shu qo'yimiz ham juda bo'lajak. Mana shunchi arashan parodaga tortyapman mana shu sog'lig'imda. Janavar juda bo'lajak narsa ekan mana shu. Oyoq qo'li cho'ziq. Mana bu yerda mana emblemalariga deb bor ekan. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa qo'yimizning holati idealniy darajada ekan. Chinochinchi. Shu yana 4 yashar shekilli. 4. Hurmatli obunachilar, 4 ishli sog'lig'imiz. Ya'ni agar tuqqan bo'lsa ikkinchi tug'ishi yoki tug'magan bo'lsa birinchi tug'ma sog'lig'imiz. Jonivorlar oma. Juda ham bo'lajak narsalar ekan bular. Qiziqqanlarga tavsiya beraman, xudo xolasa mana shu qo'ylarni olib boqsalaring, pullaring o'zlaring bilan ketadi, sababi erta bahorga chiqib qo'chqorga qo'shib bolani olsangiz, xudo xolasa nomer 1 buyog'i. Bularni ichida qochganlari ham bormikin? Takaldan. Qo'chqor xo'p yurgan buni ichida ari ham yurgan, batta ham yuribdi. Qochgan bo'lishi mumkin. Xudo xolasa o'zi ko'pi qochib ketdi. Hozir hozirgi paytda u qochishni boshladi. Havolar ham salqin bo'lib qoldi. Ikkitasi qonni botib yuribdi. Mana shu ham qonni ko'rib turibsiz. Shunday. Bu qo'ylar qochgan bo'lishi ham mumkin. Hurmatli obunachilar, endi bunga 100% garantiya berilmaydi, lekin qo'ylarda o'zi hozirgi paytda qo'chqor ham qo'shilgan. Qo'chqorda ham injig'idan qo'shilgan mana bunday gigantlardan. Xudo xolasa qochib qolgan bo'lsa sizni baxtingiz va albatta yana olib borib turib bir qator yana bir qo'chqorga qo'shib dalil isbot tariqasini ko'rib olaverasiz. Mana shu sog'liqda ham shunday, mana shu sog'liqda ham shu arashanni jonivor juda bo'lajak ekan shu sog'lig'imiz. Mana haqiqiy mana qo'y boqaman deganlarga mana shu sog'liqlarni tavsiya beraman. Tulovi boshlanibdi. Tulovi boshlandi. Jonivor ujudan tulab, oyoq qo'li ham cho'ziq bo'ladigan narsa ekan. Hurmatli obunachilar, laykni bosamiz, podlistsa qilamiz. Tavakkaljon, endi bularni qo'lga tegadigan qilib yopishtirib boqqondan bir baraka topadigan qilib bitta boqa aytsangiz. Bog'osa baraka topishyapti, shunchadan beri sotyapsiz birortalari. Aha. Undan bilan gap bo'lgan kelib yana qayta olishyapti. Aha.
Bular endi bo'ladigani bir joyga bo'lsa, o'sha 35 ta hammasi 27 yarimdan qilib beramiz. 27 yarim. 27 yarim. Optimga bir joyga bo'lsa, agar 5 ta 10 ta tanlab olsa, holatga qarab kelishamiz. Soni 35 ta. Soni 35 ta. Kichikroq tanlasa tushib beramiz. Hop, hurmat, obunachilar. Bu bas bas kichikroq bo'l. Hali yurish kurmas bo'lmaydiganda bularda ham sizlar bor, bari kichkinasi. To'g'ri. Katta kichigiga qarab kelishaveradi. Hammasi bir joyga bo'lsa, quyuq suyuq 27 yarimdan bo'lib boradi. 27 yarimdan. Mana sog'lig'imiz ham qochib qolgan ekan shekilli. Mana shuda ham shunda shey. Bu qorin tashab qopdi-yu. Bu ham qorin sop qopdi-yu. Qorin sop qopdi, xudo xolasa. Ichidan joyda. Bu ham pyure yashar ekan. To'rch. Hurmatli obunachilar, bu ham mana shu kashdan shu tulashni boshlabdi mana bu yerlarda. Qan bo'lsa, ikkinchisi, bo'lmasa birinchisida bular. Ular-a? Toponni o'zi kech qo'yadi. Mana sog'liqni nechta pulga berib yuboramiz? Mana shunaqasidan 2-3 ta tanlab olaman deganlar. 2-3 ta tanlab olasizmi? Ha. Mana shunaqasidan 2 yarim milliondan berib yuboramiz. Mana shunaqalardan-a? Tanlab olasiz, kichiroqdan. Bo'ldi, gap. 2 million 500 ming so'mdan. Hurmatli obunachilar, 2 million 750 ming so'mdan optimga bunaqa narx bo'lmagan, sababi o'zlaringiz ko'rishlaring mumkin. Qo'ylarning holati ham idealni, agarda go'shti joyida. Agar qisir bo'lsa, ehsonga to'yaman deganlar bo'lsa, qisiri bo'lsa ichida. Aha. Go'shti ham joyida. Oxlaveradi pulini, xudo xolasa. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, ashi sal kichiroq, lekin toza qo'yagan, hali qo'ydi ham tavsiya qilaman. 2.5 milliondan 2-3 tasini tanlab berilaveradi, deyilapti. Agar siz o'zingiz tanlab oladigan bo'lsangiz, uni holatiga qarab turib kelishingiz kerak. Ashi ham o'ta baqvat, enli qo'ygan ha jonavor. Qochganga ham o'xshayapti. Bo'g'ozga o'xshayapti, uni qorin bor. Buni qarang, anchadan. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, qo'ylarning holatini o'zlaring ko'rdilaring. Ko'ryasha. Holati ideal, haqiqatda go'zal qo'ylar. Uni ichida egizchilari ham bo'lsa kerak-a? Balkim bordi. Egizchilari ham bor. Endi ichida mana unisi yo bunisi deyolmaymiz-u, lekin ichida egizchilari ham chiqib qoladi. Ko'p qo'ydi ichida baribir bo'ladi egizak tug'adiganlar. Asosiysi qo'chqorga ham, sog'liqqa ham qaraydi. Hurmatli obunachilar, shoshilinglar, soni 35 dona. Dastavkalar O'zbekiston bo'yicha bor. 10 ta O'zbekiston bo'yida. Aha. 5 ta 6 ta vodiy bo'yida. Gap yo'q. Ya bitti ikkita olsa kelishgan qoladi, 700 beradi. Ya, kelishilgan holda kelishiladi, ikkitalar olinadiganlarga. Do'stlar, mana ko'rdilaringiz, sizlarga Tojikiston hisori sog'liqlarini, ya'ni arashan sog'liqlarimizni e'tiborlarga havola etdik. Agarda videomizda xato va kamchilik bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. O'zlaringizni qiziqtirgan savollar kommentariyga yozinglar. Biz sizlarga keyingi videolarda shu kamchiliklarni to'g'rilab ketishga harakat qilamiz. Sizlar bilan har doimgidek Asilbek Uz kanali adminasi bo'ldim. Keyingi videolarda görüşkünce aman bo'linib qolamiz. Asosiy so'zingizni aytdim. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar aslida.